Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar Umar Mo'minov Design kanalidasizlar va bugun men sizga qanaqa tez va oson Canva'da infografik qilishni o'rgataman. Sizlardan like va kommentariy yozib qoldirasizlar shu videodan keyin agar nimadir tushunarsiz bo'lgan bo'lsa yoki qattiq tushuntirib berish kerak bo'lsa, bemalol yozsanglar kommentariyda javob beraman. Va Telegram kanalimga hamma ijtimoiy tarmoqlarga obuna bo'lishni esdan chiqmasin, chunki u yerda men endi yana yuritib boraman. 2026-yil hammanglarni bayramlar bilan tabriklayman. 26-yil bilan hammamizga shu yil ko'p foyda olib kelsin. Xo'p, давайте hozir o'tamiz tagda Canva'ga. Xo'p, ko'rganingizdek, bu Canva, agar shu videoga kirgan bo'lsangiz, значит, уже bilasizlar nimaligini Canva va o'tgan videolarim aytib o'tganman. Men sal tezroq gapiraman. Agar aytib o'tmagan bo'lsam, yana bir aytib o'taman. Men sal tezroq gapiraman, shuning uchun agar nimadir tushunarsiz bo'lsa, bemalol yozib qoldirsanglar bo'ladi. Любой kommentariyaga javob beraman. Va sal o'zbekchada qiynalaman, chunki agar o'sha aksentdan eshitgan bo'lsanglar, ko'pincha rus tilida gapirib, o'zi ruslar bilan ishlayman va shu yaqin 6-8 oyda o'zbek infografikiga o'tganman, shu o'zim market tanlovligi Yandex'dagi, shuning uchun faoliyatimni ham o'zbek auditoriyaga ham yuritib borishni xohlayman va ko'rganingizdek qo'yaman. Xo'p, birinchi boshlaymiz. Qaranglar, hozir fayl Telegram kanalimga o'tib olsanglar, o'sha Umar Mo'minov kanaliga o'tsanglar, ekraningizda hozir chiqdi. O'sha yerga o'tsanglar, ikkita fayl tashlab qo'ygan bo'laman. O'sha zip faylda o'sha ikkita tayyor fayl bo'ladi. Fon bilan, hozirgi kunda bu fon bilan yana bitta o'sha tovar o'zi. Bugun shunda biz kuxonniy nojga infografik qilamiz. Yana bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Canva'da siz professionalniy dizayn qila olmaysiz. Shuni sразу aytib qo'ymoqchiman. Agar infografikada aytib qo'ymoqchiman, infografikani siz professional darajada qila olmaysiz. Realniy svetlar bilan va как бы realistichniy infografika qila olmaysiz. Realistichniy deganda hozir ekraningizda mana hozir chiqdi men qilgan ishlar, bular realizm deyiladi. Ko'rishingiz mumkin bemalol. Va men hozir ko'rsatayotgan bu prostoy bo'ladi, eng boshidagi darajasi, chunki Canva'da men to'g'risi professional hech qachon qilib ko'rmaganman, faqat Photoshopda yoki Figma'da professional darajada ishlayman. Shuning uchun Canva'da men ba'zi ularni sizga hozir ko'rsataman qanaqa qilishim. Xo'p, keyingisi men sizga ikkinchi monitordan hozir botga olaman, o'ylaman shuning uchun qatga qarab olsam deb. Xo'p, buni tepaga sal ko'taramiz, no'ji yaxshi, все. Cho'tkiga tortqamiz, ko'rinyapti. Sal botga qilamiz va nima aytmoqchiman, ko'rsangiz svet bu tomondan kelib tushib turibdi. Hozir instrumentdan hozir ko'rsataman sizga. Так, где вот anaqa рисовать va цвет qora flomaster marker. Qaranglar, ko'rib turganingizdek, oynadan bu yerda svet tushib turibdi va bu yerda men to'g'risi qanaqasiga realistichniy svet qilishni bilmayman va qilib bo'lmaydi ham. To'g'risi bu yerda qilib ko'rmaganman professionalni, shuning uchun aytaman. Unaqa svet qilib o'tirmaymiz, lekin hozir sразу ko'rsatib o'tib ketmoqchiman. Bu если что Photoshop, bilgan bilsa Photoshop 25-yilniki. Bu yerda qaranglar, realistichniy svet deganimda nimani inobatga olyapman. Mana sloyda ko'rasizlar, undan svet tushib turibdi. Sloy qo'shdim. Uni o'tda ham qilsa bo'ladi, lekin Canva'da qilib bo'lmaydigan narsa bu mana bu narsalar получается maska qilsa bo'ladi-yu, lekin отравочный maska degan narsa qilib bo'lmaydi. Qaranglar, bu sloy olamiz oq bilan ammo sekin yonidan risovat qilsak, как будто svet tushib turibdi-da, realizm. Shunisi realizm deyiladi va salomdan qilsak, xuddi realniy svet tushib turibdi. Вот. Shuni noldan qilib bo'lmaydi, lekin Photoshopdan botga qilib o'tkazsa bo'ladi. Va yana nima? Hozir tengi, shunda teng o'zbekchasi, teng degan narsani tushunsanglar kerak. Soyasini hozir sizga ko'rsataman, biz qilib ko'ramiz. Yoki hozir o'zi ko'rsataman, qaranglar. Mana bu realniy svet deyiladi. O'tda ham qilsa bo'ladi-yu Canva'da, lekin unaqa zo'r chiqmaydi, chunki bu yerda effekt искажение yo'q, mana bu razmitiya degan narsa yo'q. Shuning uchun bu qaranglar, realistichniroq chiqadi, lekin oxirida undan ham zo'roq qilsa bo'ladi Photoshopda. Va yana bitta narsa aytib o'taman, Canva'da qilgan dizaynimizni oxirida zo'r magic focus narsa ko'rsataman, lekin bu videoda u narsani qanaqa qilganimni ko'rsatmayman. Agar xohlasanglar keyingi videolarda qilib ko'rsataman va давайте уже o'taylik dizaynga. Ko'p слишком gapirib yubordim. Xo'p, dальше nimaga o'tamiz?
Keyingisi shu chain'ni anaqa qilish kerak. Chain'ni keyin уже tekstga o'tamiz. Xo'p, soyani qilishga ko'rsataman. Bu yerda qanaqa men aytayotgan ideyani. Так, mana bu треугольникni olamiz, uzr. Треугольникni olamiz. Keyin треугольник ichiga kiramiz. Bu yerda gradient degan narsani topishimiz kerak yoki o'zimiz svet qilamiz. Mana gradient ko'rayotganingizdek. Svetni bu tomonda, tak, tepada bizda oq, bu yerda qora turish kerak, bu yerda oq. Tepadan pastga, tak, что-то не то gradient bo'lib qoldi. Stilini tanlash kerakmi deyman-da. Bu yerda krug olamiz. Bu krugni o'zi keyin sal buni ham kamaytirib, hozir orqa slойga qo'yish kerak bo'ladi buni. Hozir buni ko'taramiz sal teparoqga yoki pastroqga tushirib, buni tagidan qilamiz-da. Keyin qaranglar, qora qilish kerak buni. Mana sal boshqa svet bo'lib qolibdi. Xo'p, keyin mana neprozrachностьni sal tushiramiz-da, sal, ya'ni olib kelish kerak ekan. Sal anaqaroq qilib. Xo'p, bu ham bu prostoy anaqa hisoblanadi, lekin bu qaranglar, bu ham nerealistichniy chiqyapti. Shuning uchun men bunaqaroq ko'rganda sal yaxshiroq chiqadi deb o'ylayman. Lekin bu ham neprozrachность anaqa. Ko'rganingizdek, buni ham sal qora qilish kerak. Shuning uchun tak, bu joyini qora qilamiz. Botini oq qilamiz. Вот, ana endi вот ko'rganingizdek sal bo'lsa ham zo'rroq chiqdi. Tak, splashni svet bo'lib qoldi. Yo'q, noto'g'ri narsa qildim. Tak, вот. Endi buni uchun sal aniq olib kelamiz, чтобы bir-biriga bo'lish uchun. Bu agar realistichniy svet olganda gap qilsak, realistichniy svet bilan qilsak. Hop. No, lekin shunisi bo'lmayapti-da, ko'rdingizmi? Buni chain realistichniy bo'lmaydi. Uchun biz oddiy aniq qilib turamiz, krug bilan qilib turamiz. Cho'ti botni to'g'risi menga yoqmadi. To'g'risini aytaman, menga unaqa chain yoqmadi. Realistichniy botni chainni umuman qilib bo'lmaydi. Shuning uchun qilmagan yaxshi deb o'ylayman. Oddiy chain qilib qo'yamiz, botda boricha qilamiz. Sizlarga ko'rsatish uchun примерно qanaqa chiqadi, qanaqa qilganman. Hop, keyin buni qildik. Endi tekstiga o'tamiz. Tak, stranitsa katta bo'lib ketyapti menda. Tekstga men bu tekstni olishga aniq qildim. Более-менее yarashdi. Hop, qaranglar, hozir sal aniq qildim. Men bu попробовать qilib ko'rdim har xil sanuli variatsiyalar va men bunaqa narsaga в итоге keldim. Shunaqa qoldiraman deb qarorga keldim, chunki undan boshqasi bo'lmaykan. Prostoy stil uchun bu juda zo'r. Men aytmoqchi bo'lganim bu prostoy stil uchun juda zo'r. Va hozir plashkalar qilamiz. Noji xarakteristikalarni yozib ko'rsatib berish kerak. Shunda instrumentlarni olamiz va прямоугольник qilamiz-da, чтобы orqasida fon и так splash anaqa ko'rgan bo'lsa, orqasidagi fon uchun oq tekst bo'lmaydi. Shuning uchun oq tekstni nimadir qaysidir plashka bilan yopib turish kerak. Shunda hozir biz gradiyentni, mana bu gradiyentni oranjeviy qilamiz. Mana bunaqa stilda, вот oranjeviy stilda. Hop, endi mana bu plashka qildik. Hozir shuni ustiga tekst yozishimiz kerak. Xarakteristiki deb xarakteristikaga mana bu yerda oq shrift bilan qilishimiz kerak. Chunki logichni bu oq shrift bo'ladi. Hop, oq sal kattaroq qilishimiz kerak bunisini va shriftini open sans emas, bu yerda robotini shirinrog'ini qilamiz. O'qilish yo'q, bo'lmaydi, menga yoqmadi bu shrift. Обычныйsi ham o'zi yaxshiroq ketar ekan. Обычныйsi двоеточие qo'yamiz. Xarakteristiki qanaqa xarakteristika beradi? Hop. Qanaqa xarakteristika bu beradi? Bizga noj острый, получается xarakteristikada острый. Mana qilamiz. Zo'r ideya. Mana острый. Так, острый. Какой еще?
Не р р так, hozir bir minut. Не ржавеющий rжавеющий shuni anaqa qilmaydigan, zanglamaydigan deb aytmoqchiman agar kim tushunmagan bo'lsa. Nержавеющий xarakteristikaga уже yaxshi ketyapti. Shu oranjevый bilan yaxshiroq tushar ekan agar stilda va hozir sizga tez keyin shuni Photoshopda qilib o'zida ko'rsatib beraman. Photoshop bilan Canva'ni razницасini ko'rasizlar. Shu uchun bu tutorial hozir ko'rsatgan gaydim kim bilmaydiganlar uchun Canva'ni umuman Photoshop va Figma'ni bilmaydiganlar uchun endi boshlayotgan yoki просто Canva'ga o'rganib qolgan odamlar uchun agar Canva'da o'zingizlar zo'r professional bo'lsanglar Canva'da qilib ko'rishingiz mumkin va menga Telegram kanaliga jo'natsanglar bo'ladi. O'sha lichka bor, bemalol ko'rib anaqa qilaman. No, men aytmoqchi bo'lganim professionalni shunaqa svetlar bilan qilmoqchi bo'lsanglar, lutshi Canva'da qilganinglar yaxshi va Photoshopda ham yana bitta Figma bilan Photoshopda yana bitta tutorial chiqadi. Yaqin orada, shu uchun aniq qilganinglar yaxshi. Podpiska, obuna bo'lgan yaxshi. Buni bo'lib qo'yganinglar yaxshi. Нержавеющий. И keyin bitta plashka qilib qo'yamiz va пока что bo'ladi, наверное, chunki mana boshqa уже mana sloylarga olib turibdi. Главный tekstda tovar o'zi ko'rinsa bo'ldi. Ochib berish kerak, tovar nima o'zidan kelib chiqayotgan narsasini ko'rsatib berish kerak. Xo'p, bu yerda nima plashka qilmoqchiman. Hozir bu yerda как бы garantiya qilib garantiyniy tak mamutga qilsa, yo'q, o'zi ochiq qolib ketyapti bu. Shuning uchun shu yerga qilaman va buni boshqa rang bilan qilamiz. Hop, gradientniy. Qaysi rang bilan to'g'ri kelib, mana shu rang bilan chotga tushdi lekin. Hop, buni ustiga mana buni olib turamiz. Tak. Hop, ko'rsatib o'tdik. Bu yerda ham bu более-менее уже prostoy variant uchun bo'ladi. Hop, yana bitta narsani aytib o'tish esimdan chiqdi. Qaranglar, hozir shuni сохранить qilaylik. Shuni сохранить qilib skachat qilamiz-da. И bitta magiya ko'rsataman hozir sizga. Da shu razmeri qovursin o'zini skachat qilamiz. Va hozir shu yerga bitta narsa вставить qilaman va hayron qolasizlar. Hozirgina eslab qolinglar va shu dizaynni o'zida zo'r narsa ko'rsataman. Xo'p do'stlar, tayyor bo'lgan bo'lsanglar, qaranglar. Stavить qilaman va вот. Hozir endi raznicasini ko'rasizlar. Mana bu qaranglar, ko'rasizlarmi? Bu yerda AI ishlatdim. Sun'iy intellekt va sun'iy intellekt agar sizlarga qiziq bo'lsa, keyingi videoda ko'rsatib o'taman qanaqa qilib sun'iy intellekt orqali shunaqa yaxshiroq, oddiysidan ko'rsanglar bo'ladi, detalizirованный qilindi va bu juda zo'r rezultat deb o'ylayman. Oddiy Canva uchun bu zo'r rezultat. Shuning uchun agar sizlar ham shunaqa qilmoqchi bo'lsanglar, podpiska, like bosib qo'yinglar va men video ko'p bo'lib ketmasin uchun shu qilganimni Photoshopda qilganimni men o'zimni Telegram kanalimga joylayman. Shu video chiqqandan keyin sразу Telegram kanalimga o'tsanglar, уже video tayyor bo'ladi. Sразу mana shu videodan keyin уже qilib bo'lgan bo'laman, tashlayman, o'zingizlar ko'rsanglar bo'ladi. Canva bilan Photoshopni raznicasini ko'rasizlar o'zingizlar. So, sizlar Umar Mo'minov kanalida edinglar. Hammaga kattakon rahmat ko'rganingiz uchun. Telegram kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar. Hamma ijtimoiy tarmoqlarimga va video tagida уже bosib Telegram kanaliga o'tib ko'rsanglar bo'ladi.